الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إمام شرمبل علي حنفينين نور الإزاح كتاب لرنا وقشتا دوام إتامز بقنج يعني درس مزن باش لشتان أولدن تورتينج أولدن درس مزن قسخشا قايتارب أولامز تورتينج درس تهارتني حكم لر بيان قلنجان إده Unda birinchi bo'lib tahoratning farzlari zikr qilindi. 4 farz bor deyildi. Yuzni yuvishlik, ikki qo'lni chig'anoqlari bilan yuvishlik, ikki oyoqni to'pqilari bilan yuvishlik va boshning 4 tan biriga masx tortishlik deyildi va yuzning chegaralari bayon qilindi. Ya'niki qayerdan qayergacha yuvishlik farz hisoblanadi deb. Ana undan so'ng tahoratning sababi va hukmi. Tahorat qilishning sababi nima deyilsa, usiz halol bo'lmaydigan narsani halol bo'lishligi bu sabab hisoblanadi. Ya'niki namoz o'qishlik yoki Qur'onni ushlashlik, davomdan bir oyatni ushlashlik, tavof qilish shu kabi narsalarga tahoratsiz bo'lmaydi. Bu tahorat qilishlik bilan u halol bo'ladi. Ana undan keyin bu dunyoviy hukmi deyildi. Oxiratdagi hukmi esa savobga sazovor bo'lishlik dedik. Undan keyin tahoratning vojib bo'lish shartlari bayon qilindi. 8 ta shart zikr qilindi. Birinchisi aql. Ya'niki aqli yo'q, ya'ni majnun kishiga tahorat vojib bo'lmaydi. Balog'atga yetishlik, musulmon bo'lishlik, kifoya qiluvchi suvni ishlatishga qodir bo'lishlik, betahoratlik borligi, ya'ni tahorat singan bo'lishligi, hayz va nifos bo'lmasligi va vaqtning tig'izligi dedik. Ana undan so'ng tahoratning to'g'ri bo'lishligi shartlarini bayon qilindi. Unda 3 narsa zikr qilindi. Birinchisi badanga poklovchi suv to'liq yetib borishligi. Ikkinchisi tahoratni buzuvchi narsalar va hayz va nifos to'xtashi. Keyingisi sham va yog' kabi suvni badanga yetib borishini man qiluvchi narsalarni ketkazish dedik. Ana undan keyin tahoratning hukmlariga aloqador bo'lgan narsalarni zikr qilib darsimizga nihoya yasadik. 5-dars. Faslun fi sunanil vudu. يسن في الوضوء 18 شيئا غسل اليدين إلى الرسغين والتسمية ابتداء والسواك في ابتدائه ولو بالإشبع عند فقده والمضمضة 3 ولو بغرفة والاستنشاق بثلاث غرفات والمبالغة في المضمضة والاستنشاق لغير الصائم وتخليل اللحية الكثة بكف ماء من أسفلها وتخليل الأصابع وتثليس الغسل واستيعاب الرأس بالمسح مرة ومسح الأذنين ولو بماء الرأس والدلك والولاء والنية والترتيب كما نص الله تعالى في كتابه والبداءة بالميامن ورؤوس الأصابع ومقدم الرأس ومسح الرقبة للحلقوم وقيل إن الأربعة الأخيرة مستحبة تهارتنين سنت لرى تهارت أنساكز نرسى سنت در qo'llarni bilakkacha yuvishlik. Tahoratning boshida bismillahir rohmanir rohimni aytishlik, basmala aytish va misvok ishlatish. Agar misvok yo'q bo'lsa, barmoqlari bilan ham tishni tozalashlik. Keyingisi og'izni 3 marta chayish. Bir kaft suv bilan bo'lsa ham, ya'ni bir kaft suv olib, shun bilan 3 marta og'izni chayib tashlanadi. Burunni alohida 3 kaft suv bilan chayiladi. Bu ham sunnat. Roza bo'lmagan kishi og'iz va burunni chayishda mubolag'a qilishligi yana bir sunnat. Chunki rozador odam og'iz va burunni chayishda mubolag'a qiladigan bo'lsa, rozasi ochilib ketishligi ehtimoli bor. Shuning uchun bu yerda sunnat deyilmagan. Quyuq soqolni ostidan 1 kaft suv bilan tahlil qilish, ya'niki 1 kaft suv olib, soqolni tagidan ko'tarib tahlil qilinadi. Tahlil degani mana oralatish. Barmoqlarni tahlil qilish, ya'niki bir-biriga kirgazib, usti va tashqi tarafini. 3 martadan yuvish, ya'niki har bir a'zoni 3 martadan yuvish. Boshning mashini 1 marta to'liq qilish. Boshga 4 dan biriga 1 marta mas tortishlik farz deyildi. Sunnat amal bo'lsa, 4 dan biriga emas to'liq hammasiga mas tortish. Quloqlarga boshning suvi bilan bo'lsa ham mas tortish, ya'niki boshga mas tortganimizdan so'ng qo'limiz
mask qilganimizda boshimizga tegmagan barmoq bilan quloqni mask qilinadi. Boshning suvi bilan bo'lsa degani shu. Undan so'ng yuviladigan a'zolarni ishqalash. Chunki suvni shunday o'zini quyib tursak ham tahorat bo'ladi. Agar hamma a'zoni hamma joyiga yetib borsa. Endi yuvganda ishqalashlik bu nima ekan? Sunnat. Ketma-ket qilmoqlik. Ya'ni ketma-ket deyilgani bir a'zoni yuvgandan so'ng ikkinchisi qurimasdan ikkinchi a'zoni yuvishlik bu ketma-ketlik deyiladi. Niyat qilishlik. Undan so'ng Alloh kitobida aytgandek tartib bo'yicha qilishlik. Ketma-ketlik birinchi a'zoni yuvganimizdan so'ng u qurimasidan oldin ikkinchi a'zoni yuvishimiz dedik. Tartib esa Alloh taolo Qur'oni Karimda aytgani bo'yicha. Bo'yinga masx tortish tomoqqa emas. Ya'niki shu boshga masx tortgandan so'ng bo'yinga ham masx tortishlik sunnat amal ekan. Oxirgi to'rttasi mustahab amal deyilgan. Ya'ni shu zikr qilingan narsalarni oxirgi to'rttasi sunnat emas, balki mustahab amal deyilgan qavl ham bor ekan. Faslun fi adabil wudu. Min adabil wudu 14 shay'an. Al-julusu fi makanin murtafi'in va istiqbalul qibla va adamul isti'anati bi ghayri va adamut takallum bi kalamin nas wal jam'u bayna niyyatil qalbi wa fi'lil lisan. والدعاء بالمأثور والتسمية عند كل عضو وإدخال خنصره في سماخ أذنيه وتحريك خاتمه الواسع والمضمضة والاستنشاق باليد اليمنى والامتخاط باليسرى والتوضؤ قبل دخول الوقت لغير المعذور والإتيان بالشهادتين بعده وأن يشرب من فضل الوضوء قائما وأن يقول اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Keyingi fasl tahoratning odoblari haqida. 14 narsa tahoratning odoblaridandir. Baland joyda o'tirishlik, qiblaga yuzlanib tahorat qilishlik, tahorat qilishda boshqadan yordam olmaslik, ya'niki kimdirga suv quyib berib turish yoki meni ushlab turing deyishlik uzrsiz bo'lmagan holda. Dunyoviy gaplarni gapirmaslik tahorat vaqtida, qalb va tildagi niyatni birga jamlash. Ya'ni qalbni o'zida niyat qilib qo'ya qolmasdan tilda ham niyatni aytishlik. Rivoyatlarda kelgan duolarni aytishlik, har a'zoni yuvishda tasmiya aytish, ya'niki bismillah rohman rohimni deyishlik. Tahoratning boshida tasmiya aytishlik sunnat dedik. Endi har bir a'zoda aytishlik nima ekan? Odob hisoblanar ekan. Masxda kichik barmoqni quloqqa kirgizishlik, ya'niki quloqqa ham masx tortganda katta uzukni, ya'ni keng bo'lgan uzukni qimirlatish, og'iz va burunni o'ng qo'l bilan chayish, ya'ni chayish uchun suvni o'ng qo'l bilan olishlik va burunni qoqishda chap qo'lni ishlatishlik odob. Uzursiz kishi vaqt kirishidan oldin tahorat olishligi. Ya'niki namoz, peshin namoziga hali vaqti kirmagan bo'lsa ham tahorat olishlik nima ekan? Odob hisoblanar ekan. Uzursiz kishi deb qayd qilingani sababi uzrli kishilarning tahoratlari vaqt kirishi bilan nima bo'ladi? Sinadi. Yoki vaqt chiqishi bilan ikkinchi qavlga ko'ra. Tahoratdan keyin ikki shahodatni aytishlik va tahoratdan ortga qolgan suvdan tik turgan holda ichishlik. Bu hadis shariflarda kelgan va Allohumma ij'alni minat tawabin va ij'alni minal mutatahhirin deb duo o'qishlik. Ya'niki Allohim meni tavba qiluvchi bandalaringdan va poklanuvchi bandalaringdan qilgin deyishlik. Faslun fi makruhatil wudu. Va yukrahu lil mutawaddi sittatu ashya: al-israfu fil ma va at-taqtiru fihi va darbul wajhi bihi va at-takallumu bi kalamin nas va al-isti'anatu bi ghayrihi min ghayri uzrin va taslisul mashi bi ma'in jadid. Tahoratning makruhlari. Tahorat oluvchiga 6 narsa makruhdir. Suvni isrof qilish va juda ham iqtisod qilish ham. Suv bilan yuzga urishlik, ya'ni yuzni yuvayotgan paytda suvni yuzga urishlik. Dunyoviy gapni gapirish, uzursiz boshqadan ko'mak olish tahorat qilishda. Va masxni yangi suv bilan 3 marta qilishlik. Boshga masx tortganda 3 marta yangi suv bilan olib nima masx tortishlik. Shu bilan 5-darsimiz tugadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.